Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli dinleyiciler, görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şark Türkistan ve dünyadaki bulu vatkan gün tertibindeki haberlerine huzurunla olsunumuz. Kanalımızda dikkatler ekranımızı bulsun. Xitayning Hong Kong demokratçilerini cezalaşı ayıplaşke ufçürüdü. Xitay taratqolarının xabirde bildirilishicha, Xitayning Kanadadagi bosh elchisi Lu Shaye 18 aprel Kanada tashqi ishlar ministri Mark Garnoning Hong Kong demokratchilari haqidagi so'ziga qarshi bayonot e'lon qilgan. Bayonotda Kanada hukumati Xitayning ichki ishlariga ig'ir darajada aralashdi deb tanqid qilingan. Hong Kong doiralari 16 aprel Li Jumeng qatorliq 9 demokratchil shaxsni 2019 yildagi qonunsiz yig'ilishni tashkillagan degan bahona bilan ayiblab 8 aydan 18 aygacha qamoq jazosi hukm qilgan. Kanada tashqi ishlar ministri Garno 17 aprel bu haqda bayonot e'lon qilib, bu hukmning Hong Kongning tinchligi va siyosiy erkinligini bo'qqanligini, erkinlik va asosiy huquqlarni dafsanda qilganligini ta'kidlagan. Ma'lum bo'lishicha, Kanada hukumatidan boshqa Amerika, Angliya va Yevropa ittifoqidagi bir qism siyosiyonlar Hong Kong sud mahkamasining mazkur hukmini ayiblagan hamda Xitoyni qo'lga olinganlarni qo'yib berishga chaqirgan. Rusya Chexning 20 diplomatini qo'g'lab chiqardi. Germaniya ovozining xabarida bildirilishicha, Rusya Chex Jumhuriyatining Rossiyaning bir turkum diplomatiya amaldorlarini qo'g'lab chiqarishiga qarshi Chexning 20 diplomatiya amaldorini qo'g'lab chiqargan. Chex hukumati 17 aprel Rossiyaning 18 diplomatiya amaldorini 2014 yili yuz bergan portlash vaqasiga chetishlik deb qarab, chegaradan qo'g'lab chiqargan. Moskva buningga qarshi 18 aprel Chexning 20 diplomatiya amaldorini qarshi elinmaydigan kishilar deb e'lon qilgan va 2 kunlik muhlat bilan Rossiyadan chiqib ketishga buyurgan. Bildirilishicha 17 aprel Chex doiralari mazkur 18 Rossiya diplomatini 2014 yili Chex qoral-yaroq iskilatida yuz bergan bomba portlashda alohida xodimlik vazifasini o'tagan deb ayiblagan. Shundaqla 2018 yili Rossiyaning sobiq qo'sh taraflik jasusi Sergey Skripalning Angliyada zaharlanishi sababli tutish buyrug'i chiqarilgan ikki Rossiya jasusining mazkur portlatish vaqasiga qatnashganligini tilga olib o'tgan. Rossiya tashqi ishlar ministrligi bo'lsa Chexning bu harakatini misli ko'rilmagan bema'nilik deb sifatlagan. Rossiya tashqi ishlar ministrligi 18 aprel bayonot e'lon qilib, biz o'ch elish tadbirlarini qo'llanib, ig'vogarchilik qilmishini sodir qilguvchilarni o'zlarining ikki davlat o'rtasidagi normal munosabatga buzg'unchilik qilishga to'liq mas'ul ekanligini bildirib qo'yamiz degan. Xabarda ikki davlat orasidagi bu diplomatik talash tortishning Rossiya bilan g'arb davlatlari o'rtasidagi ziddiyatni kuchaytirayotganligi qayd qilingan. Amerika mo oldingi hafta Rossiyaning Amerika saylamiga daxli qilganligi tor hujumi va boshqa dushmanlik faoliyatlari sababli Rossiyaga embargo qarori e'lon qilib, Rossiyaning 10 diplomatiya amaldorini qo'g'lab chiqargan edi. Xalqaroliq taratqular Sharqi Turkistondan haqiqiy ma'lumot olishga tirishmoqda. Xitoyning Sharqi Turkistondagi jinoiy qilmishlari xalqaro jamiyatning kuchliq qarshiligiga duch kelgan bir paytda Shveysariyaning fransuz tilidagi televiziya stansiyasi RTS ning muxbiri yaqinda Sharqi Turkistonda ziyorati bo'lgan. Fransiya xalqaro radiosining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, oldingi oyda RTS Sharqi Turkistonga o'z muxbirini avatgan bo'lib, muxbir suratga olgan zavod xuddi texnika shirkatiga o'xshagan bo'lsa-mu, ammo bu o'rin uyg'urlarni xo'rlayotgan jazo lageri bo'lishi mumkin deb gumon qilingan. Mazkur kanalning xabarida yana yaqinqi yillardan buyon Sharqi Turkistondagi uyg'urlarning majburiy amgak lagerda tutib turilganligi to'g'risida xabarlarning ko'plab tarqalganligi. BDT kishilik huquq kengashining Janvada turishlik mustaqil mutaxassislarining yaqinda birlikda o'zlarining uyg'urlar masalasidagi andishalarini va Xitoydagi pantexnika sohasining uyg'urlarni xo'rlaydigan vositalardan biriga aylanganligi haqidagi gumonini o'ttirg'i qo'yganligi qayd qilingan. BDT bosh kotibi Antonio Guterres oldingi oyda o'zining Xitoy bilan jiddiy suhbatlashib, Sharqi Turkistonni cheklimasiz ziyorat qilish orqali uyg'urlarning ziyonkashlikka uchrash ahvolini dalillashni qo'lga keltirishga tirishayotganligini oshkorlagan edi. Kishilik huquqni ko'zlash tashkiloti Xitoyning uyg'urlarga qarata insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilayotganligini e'lon qildi. Amerika ovozining xabarida bildirilishicha, Xitoyning Sharqi Turkistondagi uyg'urlarga ziyonkashlik qilish qilmishiga izchil ko'ngil bo'lib kelayotgan xalqaro kishilik huquqini kuzatish tashkiloti eng yangi dokumentida Birlashgan Davlatlar tashkilotini Xitoyning insoniyatga qarshi jinoyatini tekshirishga chaqirgan.
Xabarda qeyd qilinishicha, Amerikadagi xalqaro kishilik huquqini ko'zlash tashkiloti bilan Stanford universiteti qonun fakultetining xalqaroliq kishilik huquq va to'qinishni hal qilish klinikasi 19 aprel birlikda tayyorlagan dokladini e'lon qilgan. Nasabini va yildizini yo'qotish Xitoyning Uyg'ur va boshqa turkiy musulmonlarga qaratgan insoniyatga qarshi jinoyati degan mavzuda yozilgan 53 patlik mazkur dokladda Xitoyning Sharq Turkistonda Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarga uzun muddat ziyongashlik qilganligi, necha million kishini turmaga tashlaganligi, Uyg'ur ayollarini majburiy tug'mas qilganligi, Uyg'urlarni majburiy amgakka saylayotganligi bayon qilingan hamda Xitoyning mazkur qilmishlari va usullarining insoniyatga qarshi jinoyat qatoriga kiradiganligi qayd qilingan. Doklad yana Birlashgan Davlatlar Tashkilotini Xitoy sodir qilgan insoniyatga qarshi jinoyatni tekshirishga qaror chiqarish orqali alohida tekshirish komiteti qurib chiqishga chaqirgan. Kuzatuvchilarning aytishicha, xalqaradagi nufuzli bu tashkilotning Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomilasini insoniyatga qarshi jinoyat deb bekitishining simvollik ahamiyati zo'r bo'lib, bu boshqa davlatlarning buni ulg'i elishiga turtki bo'ladi ekan. Xalqaro kishilik huquqini ko'zlash tashkilotining bu dokladi Angliya parlamenti Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi qaror loyihasini 22 aprel ovozga qo'yishning harpisida e'lon qilindi. Xitoyning sobiq bosh ministri Vin Jiabao'ning maqolasi Xitoy ijtimoiy taratqulurida cheklangan. Xitoyning sobiq bosh ministri Vin Jiabao'ning Macau Avangardi gazetida e'lon qilingan maqolasini Xitoy ijtimoiy taratqulurida hambahirlash cheklangan. Ma'lum bo'lishicha, Vin Jiabao onasining vafoti munosabati bilan e'lon qilingan 4 qismliq maqolasida Xitoyni adillik, erkinlik va insoniy qadr-qimmatni hurmatlashga chaqirgan ekan. Uning Mening onam mavzuliq maqolasi Macau Avangardi gazetida 25 martdan 15 aprelgacha bo'lgan sonlarda 4 qismga bo'linib e'lon qilingan. Vin Jiabao'ning maqolasi chekilishidan burun Xitoy ijtimoiy tarmoqlarida 100 minglab hambahirlangan. Kuzatuvchilar uning maqolasini Xi Jinpingga qaratilgan yashirin tanqid deb qaragan. Uning maqolasida men kambag'al va ojizlarga hissashlik qilaman. Bo'zaq qilish va zulmga qarshi turman. Mening ko'nglimda Xitoy adil va haqqoniy bir davlat bo'lishi kerak. Kishilarning ichki dunyosi odimiyligi va tabiatiga har vaqt hurmatda bo'lishi lozim deyilgan. Vin Jiabao'ning maqolasining Xi Jinping diktatorlik, istibdodlik hukmronligi qurib, xalqaro tartibga tahdid solish, shundaqla Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik, insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilish bilan ayiblanib, xalqaroda Xitoyni javobgarlikka tortish chaqiriqlari kunsiri ulg'ayotgan bir mazgilda e'lon qilinishi diqqat qo'zg'adi. Voice dunyo xabarlarining bildirishicha, Xitoyning Undidor munbiri bu maqola Undidor ommaviy munbirining mashg'ulot qoidasiga xiloflik qilganligi uchun ham bahrlash cheklanganligini aytgan. Uyg'urlarga 3 oy ichida Türk fuqaroligi berish qonun loyihasi Turkiya parlamentiga sunildi. İYİ Partisi'nden bo'lgan parlament a'zosi Arslan Qabuqchi o'g'li afandi Uyg'urlarni 3 oy ichida Türk vatandoshligiga qabul qilish to'g'risidagi bir qonun loyihasini Turkiya parlamentiga sundi. Parlament a'zosi Arslan Qabuqchi o'g'li sunilgan iltimosda mazkur qonun loyihasini sunishdagi sabablarini tushuntirib o'tgan. İltimosda Uyg'urlarning 1933 va 1944 yillarda ikki qatim mustaqil davlat qurganligini 1949 yili kommunist Xitoy Sharq Turkistonni besib olgandan keyin Uyg'urlarga qarata izchil holda assimilyatsiya siyosati olib berayotganligini, bunundan Xitoyning maqsadining Uyg'urlarni yo'q qilish ekanligini tushunib yetkili bo'lganligini ta'kidlagan. U iltimosida yana kishilik huquqni ko'zlash tashkilotining Uyg'urlar to'g'risida e'lon qilgan dokladi to'g'risida ma'lumot berib, mundaq deb yozgan. Kishilik huquqni ko'zlash tashkiloti tomonidan 2013 yilda e'lon qilingan dokladda Xitoyning Sharq Turkistonda keng ko'lamda milliy kamistish, diniy e'tiqodni cheklash, shundaqla Uyg'ur madaniyatini, Uyg'urlarning milliy kimligini yo'q qilish siyosati olib berayotganligini 2021 yilga kelganda Amerika, Kanada va Gollandiya qatorliq davlatlar Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik olib berayotganligini bekitdi. Bundaq bir paytda Turkiyada turayotgan Uyg'urlar xotirjam yashashi kerak. Turkiya fuqaroligiga qabul qilish qonuniga 2019 yili tuzish kirgizgan bo'lib, bu qonun bo'yicha vatandoshlikni iltimos qiluvchilar Turkiya fuqaroligini olish uchun Turkiyada uda 5 yil iqomat bilan turishi shart. Ammo İYİ Partisi'ndan bo'lgan parlament a'zosi Arslan Qabuqchi o'g'li afandi Turkiya parlamentiga sunilgan qonun loyihasida munularni ta'kidlagan. Turkiyada panohlanuvchi salohiyatida turayotgan Turkiyaning davlat bexatarligiga xavf olib kelmaydigan Uyg'urlar Turkiya Ichki ishlar ministerligiga iltimos sunilgan taqdirda 3 oy ichida Turkiya fuqaroligiga qabul qilinishi kerak.
bu qonun loyihasi Turkiya parlamentida muzokaraga qo'yilsa ma'qulliqdan o'tamdi degan savol haqida Erkin Osiyo radiosining ziyoratini qabul qilgan İYİ partiyasining parlament a'zosi asosiy qonun komitetining a'zosi Faridun Baxshi afandi o'ktichi partiyalardan bo'lgan parlament a'zolarining sonining oz ekanligini parlamentda muzokaraga qo'yilgan taqdirdami ma'qulliqdan o'tish ehtimolining tuvan ekanligini eskartib o'tdi. U so'zida inshaalloh ma'qulliqdan o'tar, lekin buning ehtimolligi bak tuvan. Chunki parlamentda hozirgi hukumatning va hukumatni qo'llaydigan parlament a'zolarining soni ko'p bo'lg'achqa ma'qulliqdan o'tmaydi. Ammo bu orqali Sharq Turkiston masalasi parlamentda kun tartibga keladi. Bu jihatdan foydali deb o'ylayman deganlarni bildirdi. Buyuk birlik partiyasining raisi parlament a'zosi Mustafa Dastici afandi bu haqda so'z qilib, "Menchi Turkiya hech kechiktirmasdan hozirgacha Turkiya fuqaroligiga ololmagan 20 ming atrofida Uyg'urni Türk fuqaroligiga qabul qilish kerak. Menchi qabul qiladi. 20 ming odam Turkiya uchun hech nima emas. Bu oz son hisoblandi. Buning uchun ayrim qonun ma'qullashning keragi yo'q. Chunki Turkiya Uyg'urlarning ikkinchi vatani hisoblandi" deganlarni bildirdi. Trump Baydenning siyosatlarini ayiblab, u Rossiya bilan Xitoyni yaqinlashtiryapti dedi. Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti Donald Trump Joe Baydenning Xitoy bilan Rossiyani o'zaro yaqinlashtiryotganligini va buning Amerika uchun yuz beradigan eng nachar ish ekanligini ilgari surdi. Sobiq prezident Trump Fox xabarlar kanalidan Sean Hannity'ning bevosita tarqatilgan suhbat programmasiga qatnashib, kun tartibidagi masalalarga doir qarashlarini o'tirg'i qo'ydi. Trump o'zining prezidentligi mazgilida Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong Unga o'xshash kishilar bilan yaxshi tushunishganligini va o'z rayonidagi kuchli rahbarlar bilan aloqa qilishning Amerika uchun yaxshi ish ekanligini aytdi. Trump Biden hukumatining Rossiyaga qaratgan siyosatini tanqidlab, Rossiyani Xitoyning qo'liga ittirishning o'rniga Rossiya bilan tushunish hosil qilib savdo qilishimiz kerak. Bizning qila oladigan eng nachar ishimiz Xitoy bilan Rossiyani o'zaro yaqinlashtirish. Nuvatta ular birlikda dedi. Xitoy virusi yuqumi boshlig'icha o'zining Xitoy raisi Xi Jinping bilan yaxshi o'tganligini tilga olgan Trump Xitoy bilan tuzgan savdo kelishimining amerikalik ishlab chiqaruvchilar uchun intayin foydali bo'lganligini bildirdi. U Amerika Qo'shma Shtatlarining janubiy chegarasida yaqinqi mazgillarda ko'payib ketgan ko'chmanlar masalasidami Biden hukumatini ayiblab, Bidenning siyosatlarining davlatga zo'r ziyonlarni olib kelganligini ilgari surdi. Donald Trump chegaradagi ahvol to'g'risida to'xtalib, nihoyat qo'rqinchli ishlar yuz beryapti. Ular davlatimizni vayron qilyapti. Kishilar bu yerga to'planyapti. Ilgari bu darajada bundoq ish yuz bermagan edi deganlarni bildirdi. Muxbirlarni qo'g'dash komiteti Xitoyning Erkin Tursun va boshqa muxbirlarni qo'yib berishi kerakligini bildirdi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha muxbirlarni qo'g'dash komiteti Xitoyni turmadagi jurnalistlarni qo'yib berishga va ularni tashviqot materiallarida ishlatishni to'xtatishga chaqirgan. Xabarda qayd qilinishicha dunyodagi axborot erkinligini ilgari surishni maqsad qildigan jurnalistlarni qo'g'dash komiteti 19-aprel Xitoy doirlarini turmadagi televiziya programmasi ishlaguvchisi Erkin Tursunni darhol qo'yib berishga va turmadagi muxbirlarni tashviqot vositasi sifatida qo'llanishni to'xtatishga chaqirgan. Muxbirlarni qo'g'dash komiteti bu chaqiriqni atalmish Uyg'ur avtonomiyali doirlarining 9-aprel Xitoy tashqi ishlar ministrligida o'tkazilgan 7-qatimli muxbirlarni kutib olish yig'indan keyin e'lon qilgan bo'lib, bu chaqiriq Xitoy doirlari mazkur axborot e'lon qilish yig'inda ko'rsatgan sobiq G'ulji televiziya stansiyasining muxbiri va televiziya programmasi ishlaguvchisi Erkin Tursunga aloqador sinig'i inkas bildirish uchun e'lon qilingan. Xitoy Sinda Erkin Tursunni o'zini tirishib o'zgartib, kompartiyaning kengchilik qilishini qo'lga keltirganligini so'zlashga, chet elda yashayotgan o'g'li Arapatni qaytib kelishga chaqirishga majburlagan. Muxbirlarni qo'g'dash komitetining Osiyo ishlarini maslahatchisi Steven Butler bu haqda to'xtalib, turmadagi Erkin Tursunni Xitoy tashviqot vositasining bir qismi sifatida ishlatish pastkashlik va rahimsizlik. Xitoyga nisbatan insoniy usul bo'lsa, Erkin Tursun va boshqa qo'lga olingan muxbirlarni darhol qo'yib berish hamda mahbuslarning oila tabiatlariga parokandachilik selish qilmishini to'xtatishdir degan. Ma'lum bo'lishicha Arapat Erkin muxbirlarni qo'g'dash komitetiga dadasining hayot ekanligini ko'rib, o'zidagi judolik azobining sal yiniklab qolganligini, ammo dadasining sin ko'rinishini ko'rib, uni tunyolmag'ali tas qolganligini aytgan. Arapat Erkin 2015 yili Amerikaga o'qishga kelgandan buyon ota-onasini o'z ichiga olgan 11 tuqqunning izdirligini qilolmagan.
Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılı bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ayetki haberimizi görüşükçe eserlerine Cenab-ı Allah'a tapşırmız. Şuna kılı program ahırda ekran arasındaki barlı hizmet taşlarımıza köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.